Assalomu alaykum hamma, siz bilan kardinal yoshim sizlar, tizimimiz sizlar, tinchimiz sizlar. Bugun siz bilan birgalikda yangi chiqqan konseklarni aylantirib ko'ramiz. 25 ming yusiga qani omadimiz keladimi yoki yo'q? Bugun videoda ko'rishingiz mumkin, demak, biz videoni boshladik. Aytgancha bu videoda 325 yus, ya'ni RP qo'yilgan. RP ni yutib olish juda ham oson. Kanalimizga obuna bo'lasiz, videoga like bosasiz va kommentariyaga ID raqamingizni yozib qoldirasiz, bo'ldi. Biz keyingi videodan bir kishini aniqlab, o'sha kishiga RP sovg'a qilamiz. Hammangizga omad. Xo'sh, sizda PUBG account bormi va uni sotmoqchimisiz? Yoki ishonchli tarzda PUBG account sotib olmoqchimisiz? Unda Telegramdagi kardinal chiziqcha savdo kanalimizga kiring, u yerda 100 ming so'mdan boshlab 100 milliongacha accountlarni qidirib topishingiz va ishonchli tarzda sotib olishingiz mumkin. Kardinal chiziqcha savdo ssilkasi kommentariyada bo'ladi. Kiramiz, PUBG accountimizni ishonchli tarzda sotamiz yoki sotib olamiz. Xo'p, yangi chiqqan konsek, assalomu alaykum bratanchik. İkita manetka, bitta manetka. Karoche, moshinalarni ko'rinishi 3ta manetkaga parashutdan tushadigan mashina berarkan va muzikalni mashina berarkan. Ya'ni muzikasi bo'ladi bu moshinani. Qaysi ko'rinishi normalni, anu urotski emas, chiroyli. Xo'p, bu ko'rinishi. Bu ko'rinishi ham chiroyli, tam bunda muzikalni bo'larkan, nu parashutdan tushmaydi. Legendarni bo'larkan, bu mifichski emas, a bu mifichski bo'larkan. Xo'p, qizil rangi ham chiroyli, bu ham legendarni bo'lar ekan. I bunisi tipa bu bilan mana bu skin konsekni ko'rinishi tam o'xshashdi. Prosta bunga tam qanaqadir chiroy berilgan. I rangi ham salgina fiolet biror rang qo'shib chiroyli qilishgan. Xo'p, qora rangi buni ham. Qarochi, bu konseklar eskisi. Oq qorasi bular legendarni va bular qizil. Karoche, nimaga eski konsek qo'shgan bilmayman u, nu prosta tak yomon. Manda bunisi bor ekan, bunisi yo'q ekan. Ko'p, bu bor manda i mana bu bor manda-da. Всё. Konseklar bor, karoche. Menga faqatgina mana buni olaman desam ham 3 ta monetkaga jalka, tam kamida 50 ming yusi kerak bo'ladi bunga. Harakat qilaman va 2 ta monetka olishga 25 ming yusiga. Men mana bunisini xohlayapman, chunki menda konsek bor, deb vot mana bu qizili bor. Agar kimlarda bo'lmasa, bunaqa konseklar olishi mumkin, a menda konseklar bor. O'sha uchun ko'p pulimni rasot qilmayman, deb mashinasini olishga va bunisini olishga harakat qilaman. Karoche, 25 ming yusiga 2 ta monetka olishga harakat qilamiz. Xo'p, bu yerda mifichskiy kiyimlari bu va bu mifichskiy kiyimlar va bu yerda mashinalar. Aha, normal. Xo'p, bu bilan bu. Da, bunisi chiroyliroq, chem bunisidan ko'ra na qimmat lekin. Xo'p, birinchi aylantirish 60 yus. Xo'p, 3 ga tushdi, yaxshi. Bir, ya'ni bu bitta degani. Yana aylantiramiz. Aslida yana neudachni. Xo'p. Aslida gideta 25 ming yusiga 2 ta monetka emas, 30 35 ming yusiga 2 ta monetka beradi. A biz harakat qilamiz 25 ming yusiga 2 ta monetka chiqarishga. Albatta kanalimizga obuna, like, like bosib tashlaymiz. Ikkinchi razgonga o'tdi. 180 yus endi bo'ldi uje. Ko'payib ketaveradi yusisini. Udachni, davay bratan. Anu tepalarga o'tib ketaver. Tam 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 burş burş i vse. Bu srazi 1-2 qilib nima qilasan? Srazi 8. Vse. Menga ham oson bo'ladi, senga ham oson bo'ladi. 3 ga o'tdi. Aha. Davayche 3-4 qilmaymiz-da, srazi 8. Qani 500 yus bo'ldi uje. Aha. Neudachni. Yana neudachno. Давайте 4 qilmaymiz, сразу 5, iltimos. Давай, iltimos, сразу 5. Normal. Yaxshi, rahmat. Gideta bir 1000 emas, gideta bir 2-3 ming yusini saqlab qoldik. 4 ga o'tmay, 4 ga o'tganida 4 dan 5 ga yetguncha 2-3 ming yusi yana ketardi. 2,5 ming yusi bo'ldi endi. Давайте, брат, 6-7 qilmaymiz, сразу 8. Qani? Neudachno. Aha. Xo'p, yana aylantiramiz. Aytgancha, eng arzon yusi Telegramdagi kardinal PUBG kanali. Ssilkasi opsiyonida bo'ladi. Opsiyona orqali kirib, yus narxi bilan tanishib, o'shandan keyin sotib olishingiz mumkin. Davay, brat, 8. Davay, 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 8, 8. Neudachno. Xo'p, 6 da hozir tushmasdan сразу. Давайте 8 ga tush. Oy, malatsi. 2 ta ga o'tdi. Avuj bizada bitta lambo bor. 10 ming yusiga bitta lambo oldik. Bu prosta super. 10 ming yusiga bitta konsek, bu juda ham omadli, vashi omad topdi. Davayche yana bitta aylantirib ko'ramiz. Iltimos. Сразу 8. Neudachni.
Oxirgisi. Davay. 8. Neudachnik. Xo'sh, uchdan atqildik. Oxirgisi, nu oxirgisi aniq tushadi, lekin Neudachnik tushdi ikkitasi. 8. Salom alaykum. Ikkita lambu, ikkita kanse, qarshi lambu debman. Получит. Получит. Rahmat katakon. Okay. Xo'p, bizda uch ikkita monetka bor. 31100 ga ikkita monetka, ya'ni ikkita mashina oldik. Bu juda ham zo'r. Juda ham udachni tushdi deb o'ylayman. Chunki qolganlarda 40000, 45000, 38000 yuslarga tushyapti. Bizda 31100 prosta chotki. Xo'p, buni sinolaymi yo yo, mana shuni sinolaman chunki menda qizil qansagi bor va получит. Assalomu alaykum, yangi legendarni qansak. Okay, xo'sh. Rahmat kattakon va menda bitta jeton qoldi. Bu jetonni sotib yoraman. Menimcha u jimanga chunki qolganlari kerak emas. Qolganlari qayinseklarim bor. Vot, hammasi bor menda. Uje hammasi emas, hammasidan bitta-bitta bor. Vot. Bundan ham bitta bor mifichskiy, bundan legendarnisi bor. Oqi bundan, короче, mana bunisi bor. Всё. Mifichskiyni olish uchun yana kamida 15000 yushidan atqilish kerak, yana jeton olish kerak, yana короче, olish kerak. Короче, жалко 15000 yushni yana donat qilish. A bizda bormi? Bor, всё. A chunki hamma konsegni menga eskisi mana bunisi bor-u, to'g'rimi? Nima qilaman yana vitamin fichiski olib? Всё. Короче, Lambo bor, McLaren mifichiski bor, konseg bor, e konsegni oddiy san legendariysi ham bor. Ko'rinish juda ham chiroyli. Давайте ketik endi parkda sinab ko'ramiz bu mashinaning ovozini, haydalishini. Mashinalar oldiga keldik va minamiz. Bu birinchi mifichiski konsek ovozini eshitdinglar. Aha, juda ham bir chiroyli. Yangisi. Da. Давайте ichini ko'ramiz. Ichi vau, короче, ichi chiroyli. Bunisi qanaqa? A, уже всё. Bunisi vache chiroyli. Tam bunisidan qaraganda buni ichi lyuks qanaqadir. Da. Menga barbar mifichskisi yoqdi ichi. Buni ichi juda ham chiroyli. Xo'p, buni endi ko'rinishi tam bunaqa ko'rinish, diskalari, balonlar buni balonlari. Mana bunaqa tam ko'k, chiroyli anaqa qilingan, yig'ilgan. Oldini ham tam mana bunaqa kattaroq mifichskisi. Mifichski ham kattaroq ekan, lekin vid chiroyli. Chem hozirgi qaraganda buni vidi azgina chiroyli deb o'ylayapman. Da. Bunda vid azgina boshqacha. Endi davayti haydab ko'ramiz. Davayti endi haydab ko'ramiz. Aha. Ovoz o'sha-o'sha. Balonlari lekin chiroyli ekan buni. Nitra, anu nitrasi qatta, hozir nitrasini ko'ringlar. Nitra, a, tegida nitra chiqyapti, ko'rinayotgan bo'lsa, sizlarga da ko'rinayapti. Короче, chiroyli mashina. Zardni faras qanaqa buni? Zardni faras qanaqa? Tam zardni faras juda ham chiroyli. Ovoz o'sha-o'sha, o'zgarmagan ovoz. Endi mana buni sinab ko'ramiz. Lekin buni faralari ham chiroyli, video ham qanaqadir chiroyli. Nu, menga baba birinchisi yoqdi, mana shu qizili yoki oq, qora farqi yo'q. Buni ham ovozi o'sha-o'sha, unchalik farq qilmayapti, lekin tezligini bilmayman. Tezligi qanaqaligini bilmayman. Xudo xohlasa, keyingi videoda ikkalasini gonkaga qo'yib ko'ramiz. Qani qaysisi tezroq, qaysi yaxshiroq, o'sha yerda ko'rishinglar mumkin. Xo'sh, siz bilan o'zimda chakardim. Bo'ldi, videoroligimiz sizga yoqqan bo'lsa, men juda ham xursandman. Ko'rgan bo'lsangiz, 31100 ga ikkita mashina bu juda ham zo'r. Omadli open case bo'ldi deb o'ylayman. Videomiz sizga yoqqan bo'lsa, kanalimizga like, obuna bosishni unutmaymiz. Kanalimizga obuna bosib, videoga like bosib, bizga poddershka berayotganingizlar uchun hammangizga katakon rahmat. Hammalarni yaxshi ko'raman, hammalarni hurmat qilaman, hatto sizni ham. Keyingi videorolikda ko'rishguncha, xayr. Siz bilan Kardinal bo'ldi, sog' bo'linglar.